Nasuh tövbe. Yukarıdaki şu hakkında söz başladık. Avvalgi hayatından keyingi hayatı yaxshi tomonga o'zgarib ketsa. Qaytmaslikka azim qaror qilsa, qaytishlikni xuddi o'tga tashlanganday his etsa, o'sha banda birsinki demak odam tavba qildi. Uning tavbasi nasuh tavba bo'ldi. Alloh uni garchi dengiz ko'pigicha bo'lsa-da gunohlari. Yoki bo'lsam lav balagot ananasama hadis safa ki, hadis qudsi dalolat etdi. Ey odam bolasi dedi. Agar gunohlaring osmonni bulutlarigacha yetib borsa, anan ya'ni osmonni bulutlariga yetib borsa, summa ataytani, so'ngra meni oldimga kelsang, menga biron narsani sherik qilmagan holingda dedi. Nima dedi? Tauhidni yana bir ahamiyati. Seni har qanaqa shu qilgan gunohlaringga qarab o'tirmayman. G'ofartu laka ala ma kana minka va la ubali dedi. Kechirdim seni, sendagi gunohlarga qarab o'tirmayman. Alloh subhanahu va taolo tauhid ahlidan qilgan bo'lsin. O'zim ham boshqacha ta'sirlanib ketdim. Haqiqatan ham Allohning marhamati keng. Bir tauhidni mahkam ushlagan odam, Alloh kechir keltirmagan odam, har qanday gunohga tushib qolsa ham, agar umid qilib Allohdan mag'firat so'rab, Allohning huzuriga shirk keltirmagan holda, shirkdan saqlangan holda, tauhidni qoyim qilgan holda borsin-da, mana Alloh o'zi va'da qilyapti hadis qudsiyda. Osmon bulutlariga yetadigan darajada gunohlar bilan kelsang ham, menga biron narsani sherik qildirmay qilmasdan kelsang, kechib yuboraman dedi Alloh subhanahu va taolo.